Assalomu alaykum. Avtoshahar va Zuhur do'st kanal obunachilari, sog'imisizlar, sog'omonmisizlar. 13 avgust kuni, haftaning yakshanba kuni Namangan mashina bozoridan mana keldik, boshlaymiz. Mana shu buxanka bor ekan o'rtoqlar, mana shu alohida video qilaylik, o'zi ajralib turibdi. Boshlaymiz. Mana ko'ringlarchi, qiziqqanlar bo'lsa, mana telefonda qilib xarid qilib olasizlar. Boshlaymiz. Yili nechchi edi aka buni? 80-yil. 80-yil UAZ buxanka. Mana ko'rib turibsizlar. Hop. UAZ 452D degan ekan markasi, ha? Bu metani ham bor ekan, benzinga ham yuradi, ha? Propanga ham yuradi. Yo'q. Qayna bola. 3 taga. Propan, metan, benzinga ham yurar ekan. Propani nechta aka, metani nechta? 100-100talik, u ham yuradi. U ham 100-talik, bu ham 100-talik. Qancha yurishini bilasiz-a propanga? Kilometr. 500 km. 500 km yuraveradi. 200 dan tepasi. Gap yo'q. Mana ulari yana bu dabavishnisimi bu? Radiator. Dabavishniki o'rtoqlar, lassa balonlar mana ko'ringlar. Razetkalar ishlaydimi? Razetka yo'q, ishlamaydi. Ishlamaydi-a? Uni olib qo'yganman. Aha. Zapchasi bormi uyda shu olib qo'ygani? Zapchasi pasti ishda yo'q, avari. Hammayda nimalar yo'q. Aha. Mayga. Xullas, ishlatib olsa bo'ladimi aka? Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi. Ishlatsa bo'ladi. Bo'ldi. Hali soptiratda mayli. Salonni ko'rsatib qo'yaylik-chi. Mana bakovoylar, mashinani video yaxshi mana ko'rib turibsizlar. Chiroylikkina turibdi. Qanday qilingan shunga ilojim yo'q. Xo'p. Avshivkalar mana, avshivkalari bor. Linoleumlar salonda mana chotga e'tibor berib, mashinaga mana mehrni beribdilar mana chiroyli qilib. Olib chiqibdilar. Nima kami bor aka endi mashinada? Motorlar zo'rmi? 21mi, 24mi motor? 24 motordan. Mana zapchasi ham ko'p bunga, xudo xolos. Ustozi ham ko'p, libusta ham ko'rib ketaveradi. Gap yo'q. Mana qiziqlarchi kim oldi? Endi akamiz uni bir oy oldin tushibki qilganman. Naqqa bo'lsa mana sotaman deyaptilar. Mana propanman. Propanman edi, ha? Ha, gap. Klientler rasa çıktı. Ama nakde sataman diye yaptılar. Üşenge bana kim nakd senese, kudu halese bana sat var ağamız. Oba, bana orkası. Bana trövü küçük gene ha? Şun trövü küçük gene. Tekler bana timur dağılıp, list dağılıp. Dükkan gönlaka yezip, bakıp taşırma gene. Gap yok. Zapaskası bu arada bana king gene ortalama. 4 tonla gene. 4 tonda olaveradi. Aka. Yine mi olaveradi? Onunla kılınca başında. Ne yapıyor aka? Resol ya, 2 tane gene. 4 tane, 4 tane. 4 tane resol. Yok. Yani gel 2 tane olar gene. Ha? Bağda 2 tane, bağda 2 tane. Ne kıyam, özüm kıyam. Özüm kılır gene. Uşanga bemalol 4 tonna deyapsiz. Ha, yaşa. Hop, 100 ta metan, 100 ta propan, benzinga ham yuraveradi. Xudo xolasa qishda ham o'chirtki turmaymiz. Ha, oy, o'chirtki turamiz. Ha, yaşa. Nima dedinglar o'rtoqlar? Mana edi ham, mana eshigi ham bor ekan, mana bu yerda eshigi bor ekan. O'tgan, o'tganda o'rzatilgan karta deganmiz. Ha, ha, ha. Ochin. Ana eşeği. Ana. Yaxşı aka. Bol vektor. Qani kim aldı? Nima deyaptilar endi puliga? Puliga tushamizmi? Tushamiz, ancha tushamiz. Mashina hajmi ko'rsatib qo'yaring. Ko'rsatib qo'ymay boshqa narx aytasizmi yo? Boshqa narx kam aytaman. Ayting, aytaver. 3000. Kami bormi? Kami bor. 3000 kam bor ekan o'rtoqlar, mana kelishamiz ham deyaptilar, mana telefon qilaverasizlar. Hamma yo'li soz xudo xolasa. Ishda yonilg'i yana aytamiz, metan, propan, benzin degan. Qo'shimcha radiator ham bor deyaptilar. Motori 24, xudo xolasa yukxona hamma yo'lini ko'rsatdik, mana telefon qilib xarid qilaverasizlar. Telefon raqamlari 97lik 346 04 82. Ismingiz nima aka? Xudo xolasa Olimjon. Olim nimaga qildi? Olimjon. Hamma yerda Allohim aytsa. Ha. Olimjon aka deb ma'qildik, mana sating degan bo'lsa, mana
olimjon aka murojaat qilaversalar, dokument muammo yo'q. Muammo mana ko'rsataman. Hammasidan, hammasiga dokumentlari ham yo'q joyda. Metanga bor-da. Yana bola, yana bolaga u jamiy qilmasu. Metanga bor. G'aba bo'pti demak. Chika. Bu qog'ozlarim bar dokumentlik uchun. Ha, beringchi. Yo'qolib qolgan shunda men mashinchiga sotib qo'yganman. Ha. O'zingiz nomingizda ekan, ha? Ha, o'zim nomimda. Xo'p, Andijon viloyat Xonobod shahri Bog'i Behisht. Bog'i Behisht. Mafayami? Yo, ko'chaning nomimi aka. Ko'chaning nomi bo'ldi aka. Mana yukka. Oldida, shuncha Bog'i Behisht deb qo'ygan. Kuzov shassi raqam raqamsiz GBA'larga bo'lgan ekan, dvigatel 75 talik mana. Xullas, dokumentlar hamma yoq joyida, o'sha metanga bo'lgan ekan dokument shu. Nima deymiz? Telefon qilinglar, like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, sotilib ketmasa telefon xarid qilib olasizlar. Ana, ko'rishguncha.